Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoq yana 1-10 kuzatuvchilari, navbatdagi obyektimiz. Balandligi 17 dan chiroyli qilib berganmiz. Kimga sizlar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveradi. Agar подписчик imiz yig'sa, подписчик larimiz. Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana navbatdagi obyektimiz. Polni ishlarni bitirib, опалубка largacha yechib berdi, ichkaridagi zinalarni ham ko'rishingiz mumkin. Balkonlargacha o'zimiz qilib berganmiz. Oldidagi fasad zinasi. Ikkinchisi. Bu birdan ikkiga chiqish zinamiz. Tepasida kattagina monolitlar bilan bo'lgan. Опалубка larni yechib berdi. Hech qanaqangi muammo yo'q, xudo xohlasa. Bemalol aloqa chiqaverasizlar.